Assalomu alaykum, YouTube tomosha qilayotganlar. Oltiariqdamiz. Mana Mirishkon dehqonlarga haqiqiy rahmat. Yangi yil dasturxonlariga shunday uzumlarni 20-dekabr bo'lishiga qaramay Hoji tog'amiz mana yetkazibdi. Bu mehnatlarga albatta bittadan layk bosishni unutmanglar, chunki bu oson emas, o'rtoqlar, bu paytgacha uzumni olib kelib shu holatga yetkazish. Uzumni qaranglar. Mana, mana, mana. Marjonga o'xshab turishini qaranglar buni. Yangi yil dasturxonlariga sotilar ekan ham mevasi, qiziq bo'lsa. Bugun 20 dekabr 2025 yil. Eski Arabmi, Hoji tog'amiz? Eski Arabda mana Hoji tog'amiz uyida. Ayrilmadi. Hoji tog'amiz yetkazgan o'z qo'llari bilan. Mehnatlarga albatta layk bosishni unutmanglar. Yangiliklar ko'rsatishda davom etamiz.